Andijonlik bir ayol xatosini o'z vaqtida anglab yetmadi. U qilayotgan ishi jinoyatga taalluqli ekanini bilsa-da, bunga qo'l urgan. Gap shundaki, ayol o'zi yashab turgan ijaradagi uyda fohishalarga sharoit yaratib bergan. Buni aniqlagan va javobgarlikka tortmoqchi bo'lgan inspektorga esa pora ham taklif qilgan. E'tiborlisi, ayolning bu kabi qilmishi birinchi marotaba emas. Mavzu tafsilotlari va boshqa pora bilan bog'liq holatlar Gulzira Rustamova lavhasida. Muqaddam uch marotaba sudlangan 1975-yilda tug'ilgan ayol Andijon shahar 3-kichik daha hududida vaqtincha yashab, moddiy manfaat evaziga ushbu xonadonda erkak va ayol tanishlarini jinsiy aloqa qilishlari uchun sharoit yaratib berganligi hududiy ichki ishlar organlari profilaktika inspektori tomonidan aniqlangan. Uning ushbu qilmishi rasmiylashtirilgan. Ayol sodir etgan qilmishiga qonuniy chora ko'rmaslik evaziga profilaktika inspektoriga pora sifatida 200 AQSh dollari taklif etgan. Biroq profilaktika inspektori fuqaroning pora berishi jinoiy javobgarligini keltirib chiqarish to'g'risida bir necha marotaba tushuntirsa-da, fuqaro pora taklif qilishda davom etgan. 2023-yil 3-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ayol ishini ijobiy hal qilib berish evaziga profilaktika inspektoriga pora sifatida 200 AQSh dollarini bergan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Shuningdek, shaxsiy xavfsizlik bosh Mas xodimlari tomonidan Andijon viloyati Oltinko'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda 1993-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining mahallasida tanishlar o'rtasida tavakkalchilikka asoslangan lotto o'yinini o'ynatib, qimorxona tashkil qilganligini ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan aniqlangan. Sodir etgan qilmishi yuzasidan jinoiy javobgarlikka tortilmaslik va to'plangan hujjatlarni tergov organiga topshirmaslik evaziga ichki ishlar bo'limi xodimiga xizmatxonasida 100 AQSh dollari miqdorida pora bergan vaqtda ushlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tezkor tadbirda ushlangan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun